U yerga tuz puz haligi ziravorlarni qo'lda tortib olib solinaveradi. U hali birovlar bilmagan narsalar bo'lyapti. O'zini maqtaydi. Maqtash emas. U yerdagina uni eshikni hisobini oladi. Hasan Husanlar taniysizmi? Qaysi Hasan? Bu taraf. Meshklar. Qanaqa mebel bo'ladi? Sizlardan ikkita oldin. Ularni aldab olib qo'yib oxiri deb. U aytmadi. U ana mana bu ish qiladigan ekan. U yerga tuz puz haligi ziravorlarni qo'lda tortib olib solinaveradi. U hali birovlar bilmagan narsalar bo'lyapti. O'zini maqtaydi. Maqtash emas. U yerdagina uni eshikni hisobini oladi. Hasan Husanlar taniysizmi? Qaysi Hasan? Bu taraf. Meshklar. Qanaqa mebel bo'ladi? Sizlardan ikkita oldin. Ularni aldab olib qo'yib oxiri deb. U aytmadi. U ana mana bu ish qiladigan ekan.